Точно. 310 bo'lsa beramiz, naqd bo'lsa? Naqd bo'lsa 94 bo'lsa. 94, ha? Tamom. Do'stlar, sizlarga xudo xolasa Bog'ot avtosavdoni birinchi filialidan Lasetti qora цвет ДНК zo'ri родной kelib turibdi. Mashinamizdan расход qilingan. Kuzatib borasizlar. Narx ham bir chiroyli, qiziqarli narxda xudo xolasa. Reklama qilib o'tamiz, tomosha qilaverasizlar. Mashinamizni kredit, barter, naqd pul asosida xarid qilsangiz bo'ladi. 2013-yil ishlab chiqarilgan Lasetti mexanika bu, do'stlar. Qora цвет. Diskalarni ko'rib turibsizlar, Red Line. Yumshoq ballonlari bor, kuzovda umuman defekt yo'q, солнцезащита urilgan, разрешение bor. Zang ham tushmagan, zanjir ham ishlanmagan. Mashinamiz ikkinchi pozitsiya, do'stlar, мебельный цвет, kuzatishlaringiz mumkin. TND ko'riklari bor, чехол lari bor. Avtomobilimiz shunday holatda. Bunda video, nima deydi, kameram, video registrator shunday qilib ham bor ekan. Пробег 79 800. Краска si родной. Именно kameralar ham bor задний. Orqa tarafida metanni ko'rib turibsizlar, четкий. Запаска lar. Yine shu o'zi mashinamiz shu bilan qilingan. Yana четкий состояние da 1.8 motor Lasetti'miz sotuvda. Narxi naqd pul bo'lsa 94 million beraman deb turibdi egalari xudo xolasa. Endi объезд lari bor ekan mashinamizda. Kredit olaman desangizda pastda nomerlar qoldirib beraman. Shu raqamlarga chiqsangizlar, necha so'm bilan chiqadi boshlang'ich, oylik to'lov necha so'm, to'liq ma'lumotlarni pastdagi nomerdagi bolalar aytadi xudo xolasa. Mashinamizni bir yana video обзор kerak bo'lsa, Telegramdan tashlab beradilar. Shuning holatdagi mashinamiz Bog'ot avtosavdoni birinchi filialida sotuvda. Ay. Sutga bor, разрешение lari bor. Тонировка, разрешение ni aytdik, шумоизоляция qilingan, buni ham aytdik, do'stlar. Xarid qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Lasetti sotuvda. Sizlardan shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, tavsiya etaman. Yurtdoshlar olib kelishlaringiz, kelsangizlar kelishsak, naqd pul olamiz, kelishmasak sotib beramiz. Variant ko'p, savdo zo'r, xudo xolasa kelaverasizlar bemalol. Mashina ko'p. Rahmat kuzatib o'tirganlaringiz uchun.